Alloh subhanahu va taoloni tanish asli bu yaratilish g'oyamizdir. Bu dunyoga kelishimizdan asl ko'zlangan maqsad ham o'zi budur. Alloh subhanahu va taolo ma uridu minkum min rizqin va ma uridu an yut'imun deya Alloh taolo men sizlardan rizq talab qilmayman. Rizq xohlamayman. Va ma uridu minkum min rizq va ma uridu an yut'imun meni taomlantiringlar, ovqatlantiringlar deb ham sizlardan bu narsani so'ramayman deydi Alloh taolo. Allah oyatining davomida va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Men jin va insonlarni va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun, jin va insonlarni barchasini faqat va faqat menga ibodat qilsinlar uchun yaratdim deydi Alloh taolo. Ibodat bandaning asosiy yaratilish g'oyasidir. Ammo yaratilish g'oyasining birinchi qadami ibodat qilinayotgan zotni tanishdan boshlanadi. Inson qandoq qilib tanimagan zotiga to'laqonli ibodat qilsin? Inson qandoq qilib uni tanimasa, uni bilmasa, uni tanimagan, uni bilmagan kishi zotiga qandoq qilib inson ibodat qila olsin? Inson Alloh subhanahu va taologa haqiqiy qullik vazifasini ado qila olishi uchun avvalo u kimga qullik qilayotganligini yaxshi bilishi, uni yaqindan tanishi lozim. Mufassir ulamolar menga ibodat qilsinlar uchun yaratdim degan oyat kalimadagi ibodat qilsinlar jumlasini liya'rifun deya tafsir qilganlar. Mana tanisinlar uchun deya tafsir qilganlar. Demak banda Alloh subhanahu va taoloni qanchalik yaqindan tanib borsa, ibodati yanada mukammallashadi, yanada go'zallashadi, yanada kamolga yetib boradi. Chunki Al-Arhamur Rohimindek zotga ibodat qilinmasa, banda kimga ibodat qiladi? Rizqini u so'ramasdan turib bergan Roziqqa ibodat qilmasa, Razzoqqa ibodat qilmasa banda kimga ibodat qiladi? Insof banda Alloh taoloni yaqindan tanib borgani sayin u Alloh taologa qullik qilish, ubudiyat hosil qilishni sharafi, u nafaqat bu shunchaki vazifa, malol oladigan, malol keladigan, u uf tortib boradigan bir ibodat emas, balkim uni jon ozuqasi, jonining jononi sifatida ko'ra boshlaydi. Bu ibodatni huzur, halovat ila, bu ibodatga loyiq ko'rgani uchun unga hamd va sanolar aytish bilan ibodatga boradi inson.